Leksiyamızın devamı hürmetlik vatandaş. Öktabir inqilabının tecrübelerini tanıştırışqa başlandı. Birinci İslahı 2021 yıl 7. ayının 1. günü. Öktabir inqilabının tecrübelerini tanıştırışqa başladı. Cungo'nun çoğun şehirlerinde nurgulga Rusiyalikler oltıraqlaşqan edi. Bu Rusiyalik köçmenlerinin Rusça neşir əpkarları var idi. O yeciniski şu çağda Şanghay'da Cungo turmuşi qatarlıq Rus tilida çıkarıldığan neşir əpkarının muhbiri sübtide özünü yuşurup faaliyet kılattı. Bolşevikler Rusiyada hakimiyet beşiğe kelgenden ki Lenin ve Trotsky qatarlıq kişiler dünya inqilabı qozgaşını oylap yüretti. Lekin Cungo bu çağda hergizmi ular dikkat kıladigan obyekt emas idi. Bolşevik rəhbərləri şu çağda özüge tanışlıq bolğan Germaniyaga dikkat kılıp Germaniyada işçilar qoşunu zoraydı. Germaniyada inqilab puristi pişib yetildi deb oylagan edi. Germaniyada inqilab g'alaba qiladigan umidlar yo'q chiqqandan keyin Moskva diqqat nazarini Jungoga qaratdi. Jungo Kompartiyasining dastlabki faoliyatlari mezgilida ta'sir ko'rsatgan Kommunistik Internationalning 2 nafar vakili Malin va Neyman qatorliqlar edi. Bular şu çağlarda Jungo Kompartiyasının faaliyetleriga qatnaşqan 2 nafar chet ellik bo'lib hisoblanadi. Lekin o yejiniski 20. asrning 50-yillarda Moskvada o'lib ketganda oxiratligining oqibatlariga o'xshamaydigan bir tarpi shu bo'ldiki, Gollandiya Kommunistik Partiyasiga a'zo bo'lgan Malin 1942-yili Germaniyada natsistlar Gollandiyani egallaganda suiqasd bilan o'ldirildi. Demak bu yerda Neyman degan kishimi, Malin degan kishimi, ayni vaqtda Jungo Kompartiyasi qurgan kishilar. Neyman bo'lsa 1938-yili Stalinning tozalash harakatida trotsistchilar deb etib tashlandi. Jungo Kompartiyasini qurganlar birisi Germaniyani o'ldirdi, birisi Stalin tozalash vaqtida o'ldirdi. Malin Kommunistik Internationalning xalqaro bo'limining mas'ullaridan biri edi. Neyman Iroq Sharq bolsheviklar qizil armiya istixborot ofitseri edi. Va uzun muddatgacha Iroq Sharq va Jungo Sovet chegara rayonlarida jasuslik faoliyati bilan shug'ullangan. Neyman ismini ko'p qatim o'zgartgan. Va Jungo Kompartiyasining birinchi qurultayi qatnashganda ismini Nikoroviskiy deb o'zgartgan edi. Mablag' yordamini to'xtatamiz deb tahdid silib, Jungo Kompartiyasini Jungo Komintang partiyasi bilan hamkorlashishga majburladi. Xabarda mundaq ko'rsatildi. Moskva shu chaqda Malin va Neyman qatorliqlarni Iroq Sharq ishlari mutaxassisi deb hisoblaydi. Dal Malin va Neyman qatorli kishilar naq pul ko'tarib kelib Jungo Kompartiyasining birinchi qurultayini chaqirgan edi. Xabarda mundaq ko'rsatildi. Moskva Jungo Kompartiyasi qaratgan maydonni biroqla o'zgartdi. Chunki Moskva bundaq hisobladi. Shu chaqda Jungoda ishchilar sinfi asosidagi lumpen proletarlar yo'q edi. Jungo Kompartiyasining Jungoda muhim siyosiy kuchga aylanishini uzun vaqt kutishga to'g'ri keladi. Moskvaning maydonining bundaq o'zgarishi keyin Jungoda muhim siyosiy kuchini izlab tepishga to'g'ri kelib, Moskva Komintang bilan urushga boshladi. Malin 1921-yili Guangdong o'lkasiga kelib, Komintang bilan suhbatlashib, Komintangni mablag' va harbiy qurol-yarog'lar bilan ta'minlab,
Gomindağ'ını Cungo Kompartiyası bilen hem karlaştırmakçı oldu. Devamını anlayacağız vatandaşım.